Har bir millatning ramzi qonunlar majmui uning iftixori sanaladi. Konstitutsiyamiz ham xalqimizning turmush tarzi, yashash madaniyati va yurtimizda insonparvarlikni aks ettiruvchi bosh qomusi hisoblanadi. Bosh qomusimizda inson, uning hayoti, erkinligi, qadr-qimmati, daxlsiz huquqlari va manfaatlari masalasi birinchi yo'nalish sifatida ko'rsatib o'tildi. Birgina konstitutsiyamizning 41-moddaning amaldagi tahriri bunday: Har kim bilim olish huquqiga ega. Bepul umumiy ta'lim olish davlat tomonidan kafolatlanadi. Maktab ishlari davlat nazoratidadir. Bu moddani quyidagicha yangi tahrirga o'zgartirish taklif etilmoqda. Har kim ta'lim olish huquqiga ega. Davlat maktabgacha ta'lim va tarbiyani rivojlantirishga ko'maklashadi. Davlat har bir bolaning umumiy o'rta ta'lim tashkilotlariga o'qishga kirishi uchun majburiy 1 yillik tayyorgarlikdan o'tishga bo'lgan huquqini kafolatlaydi. Bepul umumiy o'rta ta'lim olish davlat tomonidan kafolatlanadi. Umumiy o'rta ta'lim majburiydir. Maktab ishlari, maktabgacha ta'lim va tarbiya davlat nazoratida bo'ladi. Ta'lim bo'yicha alohida ehtiyojlarga va individual imkoniyatlarga ega bo'lgan bolalar uchun ta'lim tashkilotlarida inklyuziv ta'lim va tarbiya tashkil etiladi. Davlat iste'dodli yoshlarning moddiy ahvolidan qat'iy nazar ta'limni davom ettirishini kafolatlaydi. Davlatga qarashli xususiy va boshqa shakldagi ta'lim muassasalari hamda tashkilotlarini rivojlantirish uchun davlat teng shart-sharoitlar yaratadi. Pedagog xodimlarning maqomini har jihatdan mustahkamlash jamiyat va davlatning maqsadi hamda mas'uliyatli vazifasidir. Pedagog xodimlarning kasbiy faoliyatiga aralashishga, shuningdek ularning xizmat majburiyatlarini bajarishga monelik qilishga yo'l qo'yilmaydi. Konstitutsiyamizning 30 yillik bayramini bugun mana shu Oltinko'l tumanidagi 2-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti ko'tarinki ruhda har yilgidan boshqacharoq nishonlayapmizda. Buni sababini juda ko'p usullar bilan, juda ko'p yo'nalishlarda aytib o'tish mumkin. Shu oxirgi 5 yillikda maktabgacha ta'lim tizimini xalq ta'limi tizimidan alohida ajratib chiqishi, maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan har bitta tashkilotga alohida e'tibor qaratilayotganligi. Buning zamirida esa bolajonlarimizni maktabgacha ta'lim tashkilotlariga 100% qamrab olish uchun qilinayotgan jadal ishlarni alohida e'tirof etish kerak. Negaligini aytsam, 6 yoshli bolalarimiz uchun alohida majburiy ta'limlar tashkil etildi. Bepul, hamma ko'rgazmali materiallar davlat tomonidan ta'minlangan holatda. Yana sizga aytishim kerak bo'lgan narsa, avvallari mana shu Oltinko'l tumanimizning o'zida 26tagina davlat bog'chasi bo'lardi. Hozir 33ta davlat bog'chasi bo'lsa, undan tashqari 200 dan ortiq xususiy uy bog'chalari, nodavlat ta'lim tashkilotlari juda ham ko'plab tashkil etilgan. Vaholanki, bugun tumanimizda 85% dan yuqori 6 yoshgacha bo'lgan bolalarimizni to'liq maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrab olganmiz. Bu biz uchun juda ham katta yutuq. Avvallari biz Koreya texnologiyasini yoki boshqa bir rivojlangan davlatlarni maktabgacha ta'lim tizimini o'rganish bilan ovora bo'lgan bo'lsak, bugungi kunda O'zbekistonni o'zida yaratilgan mana shu maktabgacha ta'lim tizimini tashkil etish jarayonlari, olib borilayotgan ishlar alohida bir mukammal tizim bilan sayqal berilyapti, ishlar olib borilyapti. Aytish kerakki, yoshlarning ijtimoiy faolligini oshirish, konstitutsiyamizning mazmun mohiyatini puxta o'rgatish, ularni qonunlarni hurmat qilish ruhida tarbiyalash ta'limning muhim bo'g'ini hisoblanadi. Andijon viloyatining Oltinko'l tumanidagi 2-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazilgan ko'rgazmali seminar qonun ustuvorligi va inson manfaatlarini ta'minlash, yurt taraqqiyoti va xalq farovonligining garovi mavzusida bo'ldi. Tadbirda viloyatdagi davlat va nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari rahbarlari, uslubchilar taklif etildilar. Konstitutsiyamizga kiritilgan o'zgarishlar 41-chi moddamizda faqatgina bolalarimizni bepul ta'lim olishi kafolatlangan bo'lsa, bunda xalq ta'limi tizimiga yondoshtirib, maktabgacha ta'lim tizimida bolalar uchun alohida kategoriyalar bilan ma'lum bir ko'rinishlar, yo'nalishlarimiz kafolatlanyapti. Bu bizga albatta yutug'imiz. Aytaylik, maktabgacha ta'lim tizimidagi olib borilayotgan ishlarni hammasi davlat tomonidan nazoratga olinadi degan so'zni o'zi ham siyosiy jihatdan 100% davlatni o'zining nazoratida ekanligi, har bitta bolani taqdiriga davlat alohida yondashayotganligini bemalol ifoda eta olsak bo'ladi. Inson haq-huquqlarini umr davomida kafolatlaydigan qonunlarimiz yashash uchun eng asosiy qurolimiz hisoblanadi. Insonni qadr-qimmati belgilanadigan qonun qoidalar hisoblanadi. Bolajonlarni yoshligidan ularning xotirasida keng maydonda bularni biz singdira oladigan bo'lsak, ular o'zini haq-huquqini, kim ekanligi, insoniy darajasi qanday ulug' ekanligini anglab o'sishsa, bu O'zbekistonni komil yoshlarini, mukammal yoshlarini
kelajagini belgilab beradigan poydevorni mustahkam qilib qurgan bo'lamiz. Darhaqiqat, bugun konstitutsiyal yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning huquqiy poydevori mamlakatimiz taraqqiyot yo'lini belgilab beruvchi hayotbaxsh hujjat bo'lib xizmat qilmoqda va huquqiy erkinliklarimizning buyuk timsoli sifatida xalqimiz e'tirofiga sazovor bo'lyapti. Bolajonlar tomonidan ijro etilgan she'rlar, qo'shiqlarda ham bosh qomusimiz madh etildi. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartirishlar kiritilayotganligi bu maktabgacha ta'lim sohasiga juda katta bir ijobiy natijalar, ijobiy yutuqlar olib kelyapti desam mubolag'a bo'lmaydi, chunki mana shu maktabgacha yoshdagi bolalarimizning huquqlarini kafolatlash, ularni maktabgacha yosh davridan ta'lim tarbiya olish, ularga sifatli ta'lim berib maktab ta'limiga tayyorlash bo'yicha alohida e'tiborga olindi. Mana shu e'tiborga olinganligi nuqtai nazaridan biz mana shu tizimda faoliyat ko'rsatayotgan maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbarlari va pedagoglar o'rtasida mana shu konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarishlar va bayram oldi tadbirlarini o'tkazib bormoqdamiz. Bu tadbirga barcha viloyat maktab ishlarim tashkiloti rahbar hamda pedagog xodimlari tashrif buyurgan. Maktabgacha yosh davridan farzandlarimiz, demak, har bir moddaning mazmun mohiyatini va unga kiritilayotgan o'zgarishlar haqida fikrga mulohazaga ega bo'lib, o'zlarini bolalarcha fikrlari bilan, tasavvurlari bilan ifoda etib borishmoqda. Söz olganlar yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi doirasida belgilangan keng ko'lamli vazifalar, xususan adolatli va xalqparvar davlatni barpo etish, inson huquq va manfaatlari qadr-qimmatini yanada samarali ta'minlash kabi ustuvor maqsadlar mujassam ekanligini qayd etdi. Shuningdek, yig'ilishda aytilganidek, bugungi kunda mamlakatimizning barqaror rivojlanishini ta'minlash bilan bog'liq jamiyatni barpo etish g'oyasi xalqimiz tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Avvalambor O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi bu bizni erkin fuqaroligimizni bildiradi. Mana misol uchun hozirda shaxsan bizni 2-chi davlat maktabgacha ta'lim muassasamizda ham bolajonlarga ilk qadamdayoq konstitutsiyamiz huquqlari, qonunlarini o'rgatiladi. O'ylaymanki, bu ularni kelajagida juda ham katta ahamiyatga ega. Biz mana oddiygina mashg'ulotlarimizda, o'yinlarimizda hamma narsani o'rgatib boramiz, tarbiyachilar, yordamchilar hammamiz birgalikda. Hozir bizni maktabgacha ta'lim muassasamizda bolajonlarga ikki tilda darslar, mashg'ulotlar olib boriladi va bolajonlar hozir o'zlarining huquqlarini, qonunlarini ingliz va rus tilida ham bemalol bayon eta oladilar. Tadbir davomida ishtirokchilar tomonidan konstitutsiyaga kiritilishi lozim deb hisoblangan takliflar aytib, fikr mulohazalar bildirildi. O'z navbatida bosh qomusimizni o'rganishda maktabgacha yoshdan boshlab noodatiy mashg'ulotlarni o'tkazish, bolalar huquqlarini kafolatlash, intellektual salohiyatli kadrlarni tayyorlashda konstitutsiyamiz muhim ahamiyat kasb etishi ta'kidlandi.